Avvalambor O'zbekiston xalqini, vatandoshlarimni, O'zbekiston yoshlarini kirib kelgan 2023-yil yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga mana shu yangi yil baxt, omad olib kelsin. Qariyb 13 yil davomida Xitoy Xalq Respublikasida yashab, o'qib, ishlar edim va mana hozir 2 yildirki O'zbekistonga qaytib keldim. O'zbekistonga qaytishimga asosiy turtki bo'lgan bu mana shu vatanimizda yurtboshimizni bizga mana shu O'zbekiston yoshlariga, O'zbekiston tadbirkorlariga qilayotgan islohotlari deb o'ylayman. Chunki 6 yil davomida O'zbekistonda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Kimdir maqsadga tez yetishi mumkin. Kimdir kechroq yetishi mumkin. Lekin agar mana shu harakatdan to'xtalmasa, albatta maqsadga erishiladi. Shuning uchun men har bir insonga, vatandoshlarimga, xolaversa qo'shni davlatdagi do'stlarimizga, Toshkent xalqiga faqat harakatdan to'xtamasligini tilab qolaman. Yangi 2023-yil barchamizga muborak bo'lsin.